Bugün 14 Mart ve İnovasyon Rivojlanış Vazirligida navbatdagi tadbirimiz boshlandi. Bu tadbir İnovasyon Rivojlanış Vazirligi huzuridagi Yoshlar Akademiyasi a'zolari tomonidan taqdim etilgan ilmiy startap loyihalar ko'rgazmasidir. Bu ko'rgazmaga demak o'tgan yili o'tkazilgan akademik harakatchanlik va bo'lajak olim tanlovlari g'oliblari tashrif buyurishgan va o'z ishlanmalarini hozirda mana shu ko'rgazmada taqdimotini o'tkazmoqdalar. Hozir biz mana shu ko'rgazmani eng yosh vakillari Ibn Sino nomidagi yosh kimyogarlar va biologlar maktabi o'quvchilariga murojaat qilamiz. Mana shu 14-15 yasharli o'quvchilarni hozir mana ustozlari bo'lajak akademiklar deb atashmoqda. Hozir ular ko'rgazmaga olib kelgan loyihalari bilan sizlarni tanishtiradilar. Aboli Ibn Sino nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab-internatning 9-sinf o'quvchisi Sobir Varaxonaman. Quyidagi loyihamizning nomi Chiqindisiz hayot deb nomlanadi. Loyihamizni yaratishdan asosiy maqsadimiz o'simlik hamda sabzavot qoldiqlaridan spirt hamda omuqda yem olish. Qurilmamizni ishlash prinsipi quyidagicha. Bunga o'simlik yoki sabzavot qoldiqlarini solamiz. Solgandan so'ng uni qiymalagich yordamida maydalaymiz. Maydalangan qoldiq filtr qismidan o'tib, gidrolizga uchratuvchi katalizator yordamida glyukozaga aylanadi. Glyukozaga aylangandan so'ng fermentli diafragma ta'sirida spirtga aylanadi. Qurilmamizning quyidagi qismida spirt to'planishi mumkin emas. Agar bu yerda spirt to'plansa, fermentli diafragmaga zarar yetishi mumkin. Olingan etil spirtidan lak bo'yoq sanoati, oziq-ovqat sanoati hamda farmatsevtika sanoatida foydalanamiz. Men yaratgan qurilmaning loyihaning nomi sud yumshatish deb ataladi. Bu loyihani yaratishimdan maqsad aholiga samarador va hamyonbop qurilma yaratish hisoblanadi. Bu 3 bosqichda suvni filtrlaydi, ya'ni suvni yumshoqlantiradi. Bunda birinchi bosqichda elangan qum hisoblanadi. Bundan suvdagi yirikroq iflos narsalar qolib ketadigan bo'lsa, pastda kuyik, ya'ni sulfa ko'mir hisoblanadi. Bu sulfa ko'mir esa suvdagi magniy va kalsiy ionlarini o'ziga tortib, suvni yumshoqligini oshiradi. Va pastdagi mineral toshlar esa chiqqan suvda filtr yordamida suvni mineralligini oshiradi va suv pastga tushib ketadi. Men ismim Iroda Shermatova, Toshkent farmatsevtika instituti tayanch doktorantiman. Bo'lajak olim tanlovida Yoshlar akademiyasi hamda innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan oralplast, ya'ni stomatitni davolovchi plastinkali tez, oson va qulay loyihasi uchun 461 million so'm miqdorida moliyalashtirildik. Hozirda loyihamizni aynan ishlab chiqarish joylarini tashkil etib va seriyada ishlab chiqarish uchun guvohnoma hamda sertifikat oldik. May oyidan boshlab ishlab chiqarishga joriy etamiz hamda sotuvga chiqadi mahsulotimizni. Maqsadimiz asosiy mana shu yosh bolalarda ko'plab uchraydigan hamda yosh kattalarda ham 70% O'zbekiston aholisida uchraydigan stomatitni davolash uchun mo'ljallangan. Ya'ni bilamiz, juda ham ko'p dori vositalari mavjud. Ya'ni gel formada, boshqa suyuq, ekstrakt, nastoyka ko'rinishlarida, boshqa tabiiy usullar mavjud. Lekin bizani loyihamizda asosiy maqsad shu yosh bolalarda qo'llash noqulay bo'lgani va kerakli joyda fiksatsiya bermagani uchun mana shunaqa plyonka ko'rinishli plastinkalarni texnologiyasini ishlab chiqdik va shuni ishlab chiqarishga joriy etmoqdamiz. Ushbu loyiha asosan dorivor o'simliklar xomashyosi asosida kosmetik niqob yaratishga asoslangan. Bu innovatsion vazirlik tomonidan 80 million so'm mablag' bilan rag'batlantirilgan loyiha hisoblanadi. Loyiha asosi dorivor o'simliklar asosida yaratilgan quruq kosmetik niqob. Quruq kosmetik niqob asosida 4 ta o'simlikni suxoy ekstrakti yotadi, ya'ni quruq ekstraktlar asosida olganmiz. Ya'ni bular ramashka, kalendula, shalfey hamda suli mevasining quruq ekstraktlari asosida olingan. Xo'p, buni asosida biz suxoy maska ishlab chiqardik. Ya'ni sanoat tajriba namunasi ishlab chiqarildi hozirgi kunda. Maska asosan 14 va undan yuqori yoshdagi aholi uchun mo'ljallangan. Maska yuzdagi ajinlarni tortadi hamda yuz terisini oqartiradi. Unda ketayotgan yallig'lanish jarayonlari uchun juda ham yaxshi samara beradi.